Assalomu alaykum. Duolingo haqida qisqacha qo'llanmaga xush kelibsiz. Duolingo bu chet tillarini o'rganish uchun eng mashhur bepul platformalardan biridir. Endi Duolingodan qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz. Avval telefoningizga Play Market yoki App Store'ni oching. Qidiruvga Duolingo deb yozing va ilovani yuklab oling. Yangi foydalanuvchilar Sign up, ya'ni ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Avval ro'yxatdan o'tganlar esa login orqali kirishadi. Google, Facebook yoki email orqali hisob yaratishimiz mumkin. O'rganmoqchi bo'lgan til tanlanadi. Masalan, English, Spanish, German va boshqalar. Yangi boshlovchilar uchun 0 darajadan boshlash, ya'ni tilni oldin o'rganib chiqqanlar test orqali darajasini aniqlashlari mumkin. Darslarga kirish, ya'ni bosqichma-bosqich interaktiv darslar orqali so'zlar, gap tuzish, eshitish va talaffuz mashqlari bajariladi. Har bir dars uchun ballar, yulduzchalar va boshqa mukofotlar olinadi. Ilovaning asosiy funksiyalari bepul. Xohlovchilar Duolingo Plus versiyasini sotib olishlari mumkin bo'ladi. O'rganish jarayoni interaktiv va qiziqarli bo'lib, foydalanuvchini zeriktirmaydi. Ko'p tillaridan foydalanish mumkin. Masalan, ingliz, ispan, fransuz, nemis, koreys, yapon kabi 30 dan ortiq tillarni o'rganish mumkin. Yosh va kattalar uchun qulay tuzilgan dizayn. Ilova foydalanuvchini har kuni o'rganishga undaydi. Xabarnomalar yuboradi. Nechta dars o'tilgani, qanday so'zlar o'zlashtirilgani, qaysi darslar qiyin bo'layotgani haqida statistikani ko'rishimiz mumkin. Mikrofon va ovozli topshiriqlar yordamida talaffuz va eshitish qobiliyatlarini mashq qilinadi. Internet mavjud bo'lmaganda ham darslarni davom ettirish imkoniyati mavjud, faqat pulli versiyasida. Ilovada stilistikani ko'rish va o'z yutuqlaringizni kuzatish juda oson. Do'stlaringizni qo'shib, ular bilan raqobat qilishingiz mumkin. Duolingo til o'rganishni qiziqarli va samarali qiladi. Har kuni atiga 10 daqiqa vaqt ajrating, bu siz uchun katta foyda bo'ladi. Doimiy mashg'ulotlar orqali siz qisqa fursatda natija ko'rasiz. Duolingo bu o'yin uslubidagi til o'rganish vositasi hisoblanadi. Endi siz ham Duolingo yordamida til o'rganishni boshlashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun tashakkur. Hammaga omad tilab qolaman.